Assalomu alaykum barcha akalar ukalar, baliq ov ishqibozlari. Xudo xohlasa, bugun mana yangi ko'lga keldik. Odam to'la ekan, mana полный hamma tomonimiz odamga to'lib ketgan. Biz ham sal kechroq keldik. Xo'sh, bu yerda ham shu o'zimizni krevetka, bittasiga krevetka, bittasiga болтушка ni попробовать qilib ko'ramiz. Xo'sh, krevetkamiz, akalar, mana har doimgidek tirigidan. Deydilar. Tirik krevetka. Odamzoddan vahshiy narsa yo'qda, lekin kecha kuni bittasi yozibdi-yu, vahshiysizlar, vahshiy deb. Shunaqada. Hozir ko'rsataman qanday qilib yurish kerakligini. Qani, bismillah deb. O'q, birla tishladi bu. Qisadi ekan mana hozir uni. Krevetkaniga. Tishda bo'lsa biladi. Ya. Xo'sh, mana. Bu krevetkani yildik. Endi bunga buterbrod qo'shib qo'yamiz. Buterbrod degani chuvaldan. Chuvaldan qo'shib qo'yamiz. Qiynalmaydi, o'zim qilyapman-da. Akkurat bobsiga. Ha? Harakat qilaver. Mana akalar, xuddi mana shu holatda bitta poprovod qilib ko'ramiz bittasiga. 2 metrmi chuqurligi? Aka, bitta qarmoq mana shu yerga sig'ami, sig'maydimi? Qaysi tomonga otgansiz? Kerak naryoqdan otib qo'y, chunki u qamishda turibdi, xalaqit bermaydi. Mayda, otsam xalaqit qilmaydi? Xo'p, rahmat. Kerak qo'yib qo'yamiz. Mana bismillahirrohmanirrohim. Bittani o'rtaroqqa. Ha, bo'ldi. 2 metr yetadi, mana shu bo'ldi, yetadi. Bittasiga baltushka deydi, shundan qilamiz. To'g'ri bo'ptimi? Ko'ringlar, shuni to'kadi hozir. O'sha bu ikkinchisi shekilli, ikkinchi to'kishlarmi? Ha, 136 kilo bo'ladi. Ha. 136 kilo bo'pti shu bilan. 64 kilo to'kiladi. 200 kilo va'da qilgan. Yo'q, qulluq bo'lsin. Sadoydan ish qilib. Mashina olib qo'ying. Tumanda ko'rinmayapti, bari boshqa yoqda. Mana akalar, tagida ilyapsiz-a? Qattiq siltab qo'yibsiz-a? Hozir mana uni qo'yib yuboraylik. Xursand qilib yubordingiz aka lekin. Shoshmay turamiz, shoshmay turamiz. Karp ekanmi? Nimaga chiqdi akalar, agar Krevetkaga chiqdi. Ha, tun krevetga o'g'lim. Karp. Aka, o'g'lim chiqdi. Go'zalidan. Двойной ekan, двойной. Nima? O't krevet. Ular meniki ham to'rtta tug'di. Ha. Ular bo'lsa akalar. Rahmat. Mana akalar, двойной, birdaniga двойной chiqib ketdi. Akalar, bu katta mana. Bu yerga oxiriga qarab videoga olingan. Videodagi qarab. Mana shunday. Nima bu? Ko'ringlar, avvalo. 45 bu. Nima bu edi? Mana tog'am o'zi. Oy, Bugungi balodanmi? Man yo boyagi Bormidi mana ha, mana shuni olib videoga oluvdim men. Katta keluvdi. Mana shuni olib videoga oluvdim men. Shuni olsam dedim, akamga. Ko'targanda chiroyli ko'rinadi o'zi ham. Chiqarib oling unda mana. Chiqaraymi? Pastdan chiqarib oling-da kulcha o'zi. Toshida ekan bu. O'zi naq yog' ketgan. Yog' bosib ketdi. Ola, tagda kurshog'ini chiqarib oling, oson chiqadi. Tangan. Chiroyli bo'ladi karib. Shirin balo. Oling. O'g'ri kulcha chiqarib oling-da, mana pastdan olaveramiz. Men rasm qilib qo'yaman. Ana rasm qiling endi. Mana Ana. Qulluq bo'lsin. Tamam, menga bitta qarab qo'ysa. Bu yoqqa. O, mana akalar. Yaqindan zo'r chiqadi. 3 karra. 2 marta qochib ketdi mana shu tog'aniki. 2 marta kurchak mayda ekanda tog'a. 2 marta bo'ldi-da. Uni ham yurishni boshladi. O, shakamiz ham bo'ldi. Biz oldimizdan, bizga yo'q lekin hozircha. O'tib ketib qoldi, o'tib ketib qoldi, o'tib ketib qoldi. Siz oling endi. Torting, endi ilashadi. O! Ash siz tomonga ketdi, ketdi, ketdi. Torting endi sekin. Hozir kim otdi? Torting, torting ash otganingizni. Ilashadi siz tomonda. Sekin torting, tortoring. Torting, torting. Oh, Pavlovaga bilan baliq ketdi akalar. Mana shu yerda ketyapti, mana shu yerda. Baliq bormi? Qani? Eski ham ustiga tashlab qo'ydingiz-da. Yo'q, ustiga tashladimmi? Teshmay tursang, biz nari ko'rsak olib qo'yamiz. Yo'qotish qo'ydik. No, no. Bor. Nariga ham ilashdi. Sekin tortaverlar, ha. Pavlova ilib oldi aka ham. Uch tanakini ishi oldimi? Nima bo'ldi? Ketib qoldi. Yo'q, bor, bor. Bor, bor. O kelyapti. Oling aka. Eril aka, soling. Bunaqa torting oling. Bo'ling, bo'ling. Pavlova tushashgini. Soling endi. Eril aka. Soldingiz, bo'ldi, oldingiz. Yaxshi. Ana oldi. Uzilib qo'ygan baliqni olib qo'yishdi mana. Uzildi. Maykaniki. Bir tortib tursa uzilib ketdi, o'zi Pavlova bilan qolib ketgan ekanda. Pavlova bilan qolib ketgan. Mashaqda ham natija bo'lib ketdi mana. Bizda yo'q faqat. Bizda yo'q bugun. Biz chuvalchang cho'miltiryapmiz. U ham kattalarni ushlatdi, lekin aka ham. Akalar mana yangi ko'lga keldik. Manaqa narsalar bor ekan, gotoviy narsa ekan. Baliq endi shunga tushadi ekan, nomi baltushka ekan. Buni 4 xil anaqasida bor ekan assortimenti. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlar qoldirib qo'yamiz. Shu ko'lda o'zida bor ekan. Ko'lda o'zida ham Andijondagi barcha qarmoq do'konlarida bor. Olib ishlatsa shprisga tayyorlanadi. Shprisga tayyorlanadi. Mana shprisga tortishib oladi mana. Manaqaligindaqa bo'lib qoladi. Kile bo'ladi. Kile holatida bo'ladi. Shprisga tortib, shprisda kurchokka o'rab ishlatishadi. Oladigan joylariga borsa, qarmoq do'konlarida albatta o'zlari o'rgatib berishadi. Mana qilib tayyorlaysiz deb. Tayyorlanadi. Shu yaxshi yeyapti mashinga, mana shu ko'llar. Bugungi natijalar hammasi shu narsada bo'ldi. Shunga bo'ldi. Hali natijalarni ham qo'yganda qo'shib ko'ra olasizlar bemalol. Bugungi natija почти hammasi shundan tutildi. To'ppa-to'g'ri. Yani bemalol kelib omad sinab ketaverasizlar. Natijalar ko'rib o'zinglar baho berib ko'rasizlar endi.